Salam hamaga. Bugün bizden Nurotadamiz. Bu yerda mana buloq. Bu yerda baliqlar ushlab yeyish, yuz qo'yib ushlab taqlangan. Lekin suv juda ham shifobaxsh. Aytishlaricha Zamzam suvidan keyin ikkinchi o'rinda turadigan shifobaxsh deb aytilyapti. Bu yerda bu tayyor idishlar bor. Bu idishlar qancha? 5000. 5000 dan tayyor idishlar bor. Idish ko'tarib kelib o'tirmanglar, olavora bo'l. Zo'r joylar. Hozir qolgan joylarni ko'ramiz, ko'rsatamiz. Yo'lachilar uchun maxsus ekan bu. Masjidimiz besh vaqtlik masjid bo'lib, ko'p gumbaz nomi bilan mashhur bo'lgan. Bu 16 asrda Buxoro xoni Abdullaxon ikki tomonidan qurilgan. Hozirgi vaqtda ham mana o'zimizda O'zbekistondan Arabistonga hajga borganlarda faqat shu masjidni so'raydi. Nima deganda bu masjidni Abdullaxon ikki o'zining hisobidan mablag'idan qilgan. Ana u Kil Ustun jami masjidini Şeyh Abul Hasan Nuri Guvala'dan, yani Loy'dan kurulgan. Müstakillik vakti de yine kaytadan demek ki şunun için bana devarları gibi varıp kalsın ki devarların kalınlığı 2 metre. Suda 22 mineral var. Bu yerga birinchi kelgan, qiziqqan, so'raganlarga yoradoq turishda aniq to'liq ma'lumot. Ma'qul. Xo'p. Men o'shani qaydan keldingiz? Murobod, Samarqand viloyati. Yettani joylay hisoblasam. Xalqimiz tilida ikkinchi Makka sanalmish Nur chashmasi yoradoqning Nur qal'asi bayroqnasi ustida turibdilar. Xush kelibsizlar qadamlaringizga hasarot. Yigitlar. Bu yerdin yoradgoh bo'lishga sabab olimlarimizning fikrlaricha salkam 40 ming yillar ilgari bobo kalonlar Alloh taolo yerga nur ato qilib, nur paydo qilibdi. Allohning nuri tushgan joy deb shaharni nomini Nurato deb atadi. Juda ham xursand bo'ldik. Masjid juda ham ko'p ekan. Masjidlar. Shular soni hozir nechtaga? 9 ta.
saray şunday zor da lüks xonalari. Bir kişilik, iki kişilik xonalar var. Hamamları, hojatxona, hamma narsa ichida lüks xona. Zo'r. Narxlari ham arzoncha qimmatmas. Nur taomlari. Hamma narsa bu yerda. Assalomu alaykum. Nur bilan boshlanadi. Xuddi bizdan Nurobodimizga o'xshab. Samarqand Nurobod aka. Bilasizmi Nurobodni? Samarqand Nurobodni biladigan bitta akamiz bor ekan. Xatirchidan bizlar ham mehmon. Bilay ekansizlar. Endi hozir mana shu uzoq joy bo'lsa ham, boshqa viloyat bo'lsa ham, Nurobod deganingizga xursand bo'ldim. Salomat bo'ling aka, ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Sizlarga yigitlar charchamang.